Hammaga salom. Men sizlarga bugun sayyoramizda bo'lgan 10 ta o'zga sayyoralikni ko'rsataman. Qanday qilib deysizmi? Albatta ular kamera yozuviga tushib qolishgan. Tayyor bo'lsangiz, men boshladim. Yaqinda tarmoqqa ancha oldin 51 hududda tasvirga olingan videoni joylashdi. O'zga sayyoralikka o'xshash jonzot inson tilida gapiradi. U kelajakdan kelganini va kelajakda butun tiriklikni halok qilgan, faqatgina o'z qismigina yashab qolishga muvaffaq bo'lgan yadro urushi bo'lganini aytib beradi. Shuningdek, unga boshqa savollar ham, ya'ni hayot va xudo haqidagi savollarni ham berishadi. Bu savollarga ham u javob beradi. Bu video qanchalik haqiqiyligini bilmayman. Sizchi, siz ishonasizmi? U haqiqatni aytayaptimi yoki bularning bari soxtami? Bu 100% ko'rish kerak bo'lgan video roliklardan biridir. Ikki yigit aylanib yurishib, birdan devor ortida nimadir shubhali narsa berkinayotganini sezib qolishadi. Ular devorni oshib o'tishadi va ulardan biri o'zining hayotidagi eng ajoyib kadrlarni tasvirga olish uchun kamerasini oladi. Bu jonzot o'zini juda ham g'alati tutadi va aytgancha u umuman odamga o'xshamas edi. Gumanoid ularga qaraydi va shu zahoti noma'lum tarafga berkinadi. Nima bo'lganini ular tushunishmaydi. Ularda qolgan yagona narsa bu kamera yozuvi edi. Bu yerda o'zingiz fikr qilib ko'ring. Bu gumanoid kim bo'lishi mumkin? Bu kadrlar o'rmon bo'ylab sayr qilib yurib, uchar tarelka va ohistalik bilan kemaga chiqayotgan kichik o'lchamdagi odamni ko'rib qolgan inson tomonidan tasvirga olingan. Eng hayratlanarli tomoni, rolik muallifiga u hech qanday e'tibor bermayapti. Shuning uchun bu rolik haqiqiyligiga menda biroz shubha bor. Ammo kim biladi deysiz? Balki kelganiga baribirdir yoki u uni umuman sezmagandir. Bu video 2009-yilda tasvirga olingan. Sifati unchalik yaxshi bo'lmasa-da, ammo unda ko'radigan narsa sizni hayratga soladi. Rolik muallifi qabristonni videoga olish orqali tasodifan g'ayritabiiy narsani tasvirga tushib qolishini bilmagan. Qabrlardan birida ko'rinishidan o'zga sayyoralikni eslatuvchi jonzot turardi. Uning ulkan kulrang boshi umuman insonnikiga o'xshamasdi. Rolik muallifi avvaliga uni umuman sezmaydi, ammo u yerda nima qilganini hozircha noma'lum. Bu qabristonda haqiqatdan nimadir g'alati hodisa sodir bo'lgan edi. Bu kadrlar ajablanarli. Tongi 5'te James yugurish uchun ko'chaga chiqadi va bino ustida tumanda ulkan o'lchamdagi jism muallaq turganini ko'radi. U kamerasini oladi va bu videoni tasvirga oladi. Unga nima kerak va u nimaga yerning turli burchaklarida paydo bo'layotgani hozircha noma'lum. Ufologlar buning tagiga yetishga harakat qilishmoqda, biroq hozircha barchasi befoyda. Halqa shaklidagi karabl o'rtasidan birlashgan, bu yerda buni bino tufayli ko'rish imkoni yo'q. Agar bu video haqiqiy bo'lsa, unda men aminmanki, u bekordan bekorga paydo bo'lmayapti. Ularga aniq nimadir kerak. Siz nima deb o'ylaysiz? Albatta izohlarda qoldirishingiz mumkin. Ispaniya shaharlaridan birida bir yigit shubhali uchar tarelkani tasvirga oladi. Buning ustiga juda ham yaqindan. U yerga qo'ngan payt yigit u yerdan qochish vaqti bo'ldi degan qarorga keladi. U qayerdan paydo bo'lib qolgani va keyin nima bo'lgani noma'lum, ammo kunduz kuni noma'lum uchar jism uchib kelgani bu videoni haqiqiyligiga menda shubha uyg'otmoqda. Xo'sh, sizda-chi? Navbatdagi kadrlarda o'zga sayyoralikni aniq tasvirga olishadi. O'zingiz tomosha qiling. Afsuski, shu lahzada video uzilib qoladi, ammo sekinlatib ko'rilsa, uni aniq ko'rish mumkin. Uzunchoq boshli, katta qora ko'zli, kulrang jonzot. Rolik tarixi noma'lum, shuning uchun bu rolik haqiqiy deb o'ylash shart emas.
Bu videodagi voqea shunchalik tushunarsiz ki, ehtimol sizda ko'plab savollar tug'dirishi mumkin. Stefan o'zining avtomobilida ketar edi va kutilmaganda osmonda g'alati anomaliyani payqab qoladi. Ko'plab nur sochgan jismlar tungi osmonda harakatlanar edi. Ufologlar bu o'zga sayyoraliklar kemalari bo'lishi mumkin deyishmoqda, chunki ular hech qanaqa boshqa uchar jismlarga o'xshamas edi. Bu rolik muallifi bir necha soniyadan so'ng o'zining hayotidagi eng ajablanarli videomaterialni tasvirga olishini o'ylab ham ko'rmagan edi. Ular bizning sayyoramizdagi hech bir narsaga o'xshamaydigan mitti jonzotga to'qnash kelishadi. Jonzotni o'rmonda topib olishadi va u yerda qancha vaqt turgani noma'lum albatta. Gumanoid insonga o'xshash tana tuzilishiga ega, ammo bir g'alati sifatiga ega edi. U haqiqatda juda ham mitti edi. Jonzot ni qayerdan kelib qolgani noma'lum. Ehtimol bu qandaydir o'zga sayyoralik bo'lgan bo'lishi mumkin albatta. Oq uy oldida tasvirga olingan mana bu kadrlarga bir qarang. Tomda o'zga sayyoralikka o'xshash odamsimon gumanoid turgan edi. Ko'pchilik bunaqasi bo'lishi mumkin deb o'ylashi aniq, ammo men 99% ga aminmanki, bu video soxta. Agar siz boshqacha hisoblasangiz, menga albatta izohlarda yozib qoldiring. Bugungi video lavhalarimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring va keyingi ajoyib ko'ngilochar video lavhalarni Fantastik 24 kanalida tomosha qilishingiz mumkin va buning uchun siz qo'ng'iroqcha, podpisatsiya va like tugmasini bosishni unutmang. Fantastik 24 bu siz va biz kutgan kanal. Bu yerda o'zingiz fikr qiling. Ammo kim biladi deysiz? Balki kelgindiga baribirdir yoki u halqa shaklidagi korabl o'rtasidan birlashgan bu yerda